Allah Teala aytdi ki innal ladina kafaru wa madu wa hum kuffar, albatta kofir bo'lib kofir holatda o'lgan kishilar. Ya'ni yuqoridagi bayonotlarni berib, mana shu bekitchilikdan tavba qilmasdan kufr bilan o'lib ketgan odamlar, kofir holda o'lganlar, ularga alayhim la'natulloh, ana shularga Allohning la'nati bo'lur. Ya'ni Alloh taolo rahmatidan ularni yiroq qilib tashlaydi degani. Va maloikalarning la'nati bo'lur dedi. Va butun insonlarning la'nati bo'lur dedi. Mana bu oyatda biz nazarda tutgandek yuqorida bayon qilamiz dedi. Oyatga qaraylik. Kofir bo'lib o'lganlarni Alloh taolo aytayaptiki, ularga Allohning la'nati. Bu tushunarligidir. Maloikalarning la'nati, bu ham tushunarli. Insonlarning la'nati deganda, agar mu'minlarning la'nati nazarda tutilayotgan bo'lsa, bu ham tushunarli. Mu'minlar kofirlarni kufrda o'lganligida la'natlashga buyurilgan. Biz farz bizga kofirlarni kufrda o'lganlarni la'natlashdik. Lekin Alloh taolo mu'minlar la'natlaydi demadi. Va nasi ajma'in, butun insonlar. Nas insonlar deganda ba'zi insonlar nazarda tutilmayapti degan gumon bo'lmasligi uchun jamiki insonlarni ta'kidlab qo'ydi. Nima uchun jamiki insonlar la'natlaydi? Ya'ni oyatning mazmunidan chiqyaptiki, kofir bo'lgan insonlarni hatto kofirlar ham la'natlaydi deyapti. O'zlarining millatdoshlari ham la'natlaydi deyapti. Nima uchun kofirlar ham la'natlayapti? Mana bu la'natlashligiga dalil Alloh taolo Qur'onda aytdiki, "Va yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd va yal'anu ba'dukum ba'dha." Qiyomat kuni bo'lganda, ana kofirlarga xitob qilyaptiki, sizlar bir-birlaringa kofir bo'lasizlar, bir-birlaringni la'natlaysizlar deyapti. Yoki boshqa oyatda Alloh taolo aytayaptiki, "Kullama daholat ummatun la'nat uxtaha." Har qachonki bir ummat jahannamga kirsa, o'zidan oldingi ummatni la'natlaydi. Ana shular sabab bo'ldi bizni jahannamiy bo'lishimizga. Ana shularga ikki barobar azob bergin deydi. Ana bu demak, butun insonlar ularning la'natlashligining misolidir. Faqatgina mu'minlar emas, hattoki o'zlarining millatdoshlari ham ularni la'natlaydilar. Shuning uchun ham Alloh taolo boshqa oyatda "Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u va ra'u al'azab." Ular qiyomat kunida ana bu ularning raislari o'zlarining atbolaridan voz kechadilar azobni ko'rgan paytlarida deyapti. Demak, butun insonlar la'natlashgan, la'natlashligi haq ekan. Biz mana bu oyatdan mana shuni tushundik. Va la'anuhum yal'anuhumulloh ulayka alayhim la'natulloh val malaika wan nas ajma'in. Endi butun insonlar la'natlashligining sababi shuki, yoki butun mahluqotlar la'natlashligining sababi insonlarga haqni berkitishlik, butun insoniyat ichida, butun osmon va yer ichida adolatsizlikka sabab bo'ladi. Buni voqelikda ko'ramiz. Haqni berkitishlik shu darajada ko'p ekanligidan yer yuzida shunchalik adolatsizlik zohir bo'ldi, fasod zohir bo'ldi. Alloh taolo shuning uchun oyatda aytdiki, "Zohiral fasadu fil barri val bahri bima kasabat aydinnas." Odamlarning qo'llari kasb qilgan mana bu ishlari sababli yer yuzida quruqlik va dengizlarda fasod zohir bo'ldi dedi. Quruqlik va dengizlarda zohir bo'lgan fasod, mana Alloh taolo mana shu haqni berkitgandan keyin insonlar ichida zulm ko'payadi. Zulm ko'payganlik natijasida insonlar gohida insonlarni qo'yib mavjudotlarga zulm qilishga o'tadilar. Buni ko'ramiz voqelikda. Mahluqotlarni ham tinch qo'ymaydilar. O'zlari istaganlaricha ularni qiynaydilar. Quruqlikni ham tinch qo'ymaydilar, buzg'unchilik qiladilar. Dengizni ham tinch qo'ymaydilar, buzg'unchilik qiladilar. O'rmalagan jonzotni yeydilar. Alloh taolo harom qilganni haromligidan saqlanmaydilar. Hayvonning zarridan ham saqlanmaydilar. Zahri bo'lganini ham yeydilar. Shifosi bo'lganini ham yeydilar. Butun koinotga zulm qiladilar. Ana demak, haqni bayon qilmagan odamlarning zimmasiga tushadi ana shuning hammasi. Haqni bayon qilmagan mana shunaqangi olimlarning zimmasiga tushadi. Ularning fil natijasida shunchaki yer yuzida fasod chiqib keldi. Ana shuning uchun ham ana bu mahluqotlar shunda o'zlariga zulm qilayotgan mana bu zolimlarni qo'yib, ana shu zolimlarni zolimligiga sabab bo'lgan ana shunaqangi haqni berkitganlarni la'natlashga o'tadi. Alloh taolo insonga, olimga, mana bu yer yuzidagi mavjudotlar, osmon va yerdagi mavjudotlar, hattoki dengizdagi baliqlar ham unga mag'firat tilab, rahmat tilab duo qiladi deganda sababi nima edi? Uni olimlik nomi emas. Sababi odamlarga mana shu haqni o'rgatganligi, haqni o'rgatganlik natijasida hayvonotlardan zulm tiyilganligi, hattoki dengizdagi baliqlardan ham zulm tiyilganligi. Mana shuning oqibatida haligi zulm yo'qolganligidan dengizlardagi baliqlar ham odamlarga, senga mana shu zulmni
haromligini o'rgatgan insonga Allohning rahmati bo'lsin deb duo qilishib o'tgandi. Qachonki ular mana shu haqni yo'qotganda, odamlardan zulm ko'rganda, mana ana shu olimlarga endi la'nat aytishlikka o'tadi. Mana shu bizga kelayotgan azoblarga sabab bo'lgan mana shularga la'nat bo'lsin deydi. Butun insonlar la'natlaydi dedi. Kofirlar nima uchun la'natlaydi? Chunki kofirlar mana bu qiyomatdagi azobni ko'rganda, oyatda biz aytdikki, mana bular bizni mana shu yo'ldan urdi deydi. Mana shular bayon qilganda biz yo'ldan urilmasdik deydi. Shuning uchun ham Alloh taolo nozil qilgan mana bu ahkomlarni bayon qilish dunyoda kofirlarga ham hattoki bu adolat hisoblanadi. Mana gohida insonlarni ko'rasiz, gohida olimman degan insonlar Allohning hukmini tatbiq qil desangiz yoki Allohning hukmini tatbiq qilishlikni gaping o'tadigan odamlar bor, o'shalarga aytgin desangiz, haligilar bu biz Allohning hukmlarini bayon qilsak, masalan o'g'lini qo'lini kessak, zinokorni toshbo'ron qilib o'ldirsak yoki jaldalasak yoki xamir ichganni 80 darra ursak, odamlar qo'rqib ketadi, odamlar haqdan yuz yurib qoladi, biz bunaqangi qilib odamlarni haqqa chaqira olmaymiz deyishadi. Mana bu keyin mavjud bo'lib turgan kuch quvvat ham qo'limizdan ketib qoladi, natijada undan-da yomonroq odamlarga kunimiz qoladi degan da'volarni qilayotganligini ko'rasiz. Mana shu da'volar xatoligi shundaki, siz mana bu o'g'lini hozir qo'lini qirqishlikda unga agarda bir zulm deb o'ylaydigan bo'lsangiz, mana shu qiyomatda o'g'li bilan gaplashing, o'g'lidan so'rang, bir qo'li ajralmasdan jahannamga kirgan afzalmikan yoki shu dunyoda mana shu ma'siyatga qo'l urgan shu qo'ldan voz kechgan afzalmidi deb aytsangiz, haligi odam o'g'ri qiyomatda men ikkala qo'limni ham kechishlikda rozi edim, agarda mana shuni sen aytganingda mana shu ikkala qo'limni ham men voz kechardim butun jasadim qiynalmasligi uchun deydi. Zinokorni toshbo'ron qilib o'ldirishligini ayting, agarda men shu 5 daqiqalik toshbo'ronga chidashlikni aytganingda, men chidamasam ham mana shuni meni majburlab ustimga shu hukmni qoyim qilganligingda, men mana bu jahannam azobida azoblanishlikda menga yengil edi deydi.